Assalomu alaykum. UzTech kanaliga xush kelibsiz. Samsung o'zining birinchi o'yin monitorini taqdim etdi. Samsung birinchi marta avgust oyida IFA 2022 ko'rgazmasida Odyssey OLED G8 ni taqdim etgandi va bu kompaniyaning kvant nuqtali displeyga ega bo'lgan birinchi o'yin monitoridir. Bugundan boshlab siz Samsung veb-saytida 34 duyumli displeyga ega 1499 dollarga oldindan buyurtma berishingiz va hamkor do'konlardan olishingiz mumkin. Yangi monitor oddiylardan yanada yorug'ligi va ranglarning to'yinganligi bilan farqlanadi. Ushbu Samsung displeyi 1800R egri ekran, 3440x1440 piksel rezolyutsiya va 175 Hz tez yangilanish xususiyatiga ega. Monitor shuningdek 400 nitgacha eng yuqori yorqinlikni ta'minlashi kerak bo'lgan TrueBlack spetsifikatsiyasini ham qo'llab-quvvatlaydi. Ushbu xususiyatlarning o'zi juda ta'sirli bo'lsa-da, boshqa ajoyib qobiliyat sizga yoqishi tayin. Monitor sizga konsol yoki kompyuter ulanmagan holda o'yin o'ynash imkonini beradi. Buning sababi u Samsungning gaming hubi bilan birga keladi. Bu ajoyib portal bo'lib, siz bulutli o'yin xizmatlariga to'g'ridan-to'g'ri monitordan kirishingiz mumkin. Jumladan Nvidia GeForce Now va Xbox Game Pass, shuningdek siz Netflix, YouTube TV va boshqa streaming xizmatlarida videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Boshqa yoqimli qulayliklar qatoriga ulangan Internet of Zinc internetli vositalar, qurilmalarni kuzatish va boshqarish, shuningdek mini display port, HDMI va USB Type-C'ni qo'llab-quvvatlash imkonini beruvchi o'rnatilgan Smart Zinc ilovasi kiradi. Shuningdek monitor orqa tomonda Core Lighting Plus tizimi mavjud bo'lib, u qurilma orqasidagi devorni ekrandagi narsalarga mos ranglar bilan yoritadi. Agar ushbu 34 duyumli displey sizning xohishingiz uchun yetarlicha katta bo'lmasa, kutishingiz uchun sabab bor. Samsung o'zining 49 duyumli Odyssey G9 o'yin monitoriga OLED bilan jihozlangan yangilanishni tayyorlamoqda va u yil oxirida paydo bo'lishi mumkin. Shu bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa, izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.